Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalni yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga Ergoferon tabletkasi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, Ergoferon tabletkasi farmakologik xususiyatiga ko'ra, ya'ni ta'sir qilishiga ko'ra, viruslarga qarshi vosita va antigistamin vosita hisoblanadi. Antigistamin vositani qishloqcha, ya'ni ko'cha tilida aytadigan bo'lsak, allergiyaga qarshi dori preparati hisoblanadi. Ergoferon tabletkasining qo'llanilishi. Birinchi navbatda viruslarga qarshi vosita sifatida qo'llaniladi. Ya'ni paragripda, adenovirusda, koronavirusda, gerpes virusida, labdan va jinsiy a'zolardan chiqqan viruslarda, o'rab oluvchi gerpes virusida, suvchechakda, infeksion mononukleozda va bundan tashqari viruslar keltirib chiqargan o'tkir ichak infeksiyalarida, rotavirus va enteroviruslar keltirib chiqargan kasalliklarda, meningokokli meningitda, buyrak sindromi bilan kechuvchi gemoragik isitmada, kana ensefalitida, boshqa shamollash kabi holatlarda va soxta tuberkulyozda, ko'k yo'talda, pnevmoniyada, super infeksiyani oldini olishda, insonni tetiklashtirish xususiyatiga ham ega va bundan tashqari allergik reaksiyalarni kamaytirish xususiyatiga ham ega hisoblanadi ergoferon. Va bundan tashqari immunitetni oshiruvchi vosita va yallig'lanishga qarshi ta'sirga ega dori preparati ham hisoblanadi. Qabul qilish usuli va dozalari. Ovqatlanishdan oldin yoki ovqatlanishdan 1 soat keyin qabul qilish buyuriladi. Preparatni qabul qilganda bir oz och qorinda bo'lish kerak. Preparatni yutmasdan to'liq eriguncha og'izda tutib turish lozim. 6 oylikdan 3 yoshgacha bo'lgan bolalarga yarim tabletkani oz miqdordagi 1 osh qoshiq xona haroratida qaynatilgan suvda eritib, sutkasiga 2 marta bolaga berish tavsiya qilinadi. Endi kattalarga ergoferon tabletkasining dozasi va ergoferon tabletkasi bilan davolanish kursi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, ergoferon tabletkasi bilan davolanish kursi 5 kun hisoblanib, davolanishning 1-chi kunida 8 ta tabletkani kunduz kuni vaqtiga taqsimlab ichish kerak. Demak, siz ergoferon tabletkasini ertalab ichishni boshlasangiz, dastlabki 2 soatda har yarim soatda bittadan 5 tagacha tabletkan ichib bo'lishingiz lozim. Qaytaraman. Dastlabki 2 soatda har yarim soatida bittadan 5 tagacha tabletkan ichib bo'lishingiz lozim. Masalan, siz ertalab soat 8:00 da tabletkan ichishni boshlasangiz, demak, birinchi tabletka 8:00 da ichiladi. İkinci tabletka 8:30 da ichiladi. Uchinchi tabletka 9:00 da ichiladi. 4-chi tabletka 9:30 da va 5-chi tabletka 10:00 da ichiladi. Qolgan 3-ta tabletkani esa qolgan, ya'ni kunduz vaqtlariga taqsimlab qabul qilinadi. Demak, 1-chi kunda 8 ta tabletka shu tartibda qabul qilinadi. 2-chi kundan boshlab kuniga 3 mahal bittadan tabletka qabul qilinadi. Bundan tashqari, qo'shimcha ma'lumot hisoblanib, virusli infeksiyalar agar organizmda kechayotgan bo'lsa, shifokor nazorati ostida qo'llanilishi kerak. Ergoferon tabletkasini qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar. Preparatga nisbatan yuqori allergik reaksiya bo'lganda va homiladorlik va emizish davrida qo'llash mumkin emas. Nojo'ya ta'sirlari haqida gapiradigan bo'lsak, nojo'ya ta'sirlari kam aniqlangan. Demak, do'stlar, ergoferon tabletkasi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang. Salomat bo'ling.